Ketdik, men dadam chaqiryapti. Ofitsiant. Ey ukam, qaravor. Buyoqqa ukam, buyoqqa. Shu tap kelgin uka. Tezlash yomon bir ezma bola ekansan uka. Dadam chaqiryapti. Bo'g'ib berma. Akajonlarim, yaxshi o'tirdinglarmi? Shotinglar. Aha, shotimiz bo'ldi. Necha pul bo'ldi? 2 million 875 ming so'm bo'ldi. Uy, bala. Opa bolangiz berib turing. Uka, men yolg'iz otaman. Mendan pul olmaysizlar naqd.